8 sotik tayyor joyimiz sotiladi, 280 million so'm. Joyimizni ko'radigan bo'lsak, ko'cha tarafida 4 yu archasi bor, garaji bor joyimizni. Yozin kuni o'tiradigan, tapchan qo'yib o'tiradigan joylarimiz bor. Gullar ham nallanib turibdi shu yerda. Eshigimizni fasad qismini esa travertin urilgan, ichidan penoplast qo'yilgan. Yozda salqin, qishda issiq saqlaydi. Joyimizga kiradigan bo'lsak, 2 dahlizi, 2 zali, 2 spalnisi bor. Birinchi dahlizi oboy bosilgan hamma yeri. Birinchi zalimiz, piano o'tib kiradigan bo'lsak, birinchi spalnisi, spalnisidan yana ham yuradigan bo'lsak, ikkinchi dahlizi. Bu yon tarafga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi zali, ikkinchi zalini ham oboy bosilgan, ikkinchi spalnisini ham ko'rib turibsizlar yana. Joyimizni oshxonasi bu yon tarafimizda yana oshxonasi ham chiroyli. Endi banisini o'tadigan bo'lsangizlar, banisini girishda ham chiroyli xoti bor kichkina. Endi banisini o'tib ko'radigan bo'lsangizlar, plastikdan oyoq tagina kafel bosilgan. Bog'yon tarafini ham o'tib ko'ramiz. Bog'inda uzum, anor, anjir, erik nalanib turibdi. Joyimizga keladigan bo'lsak, Amirqum sovxozda Qo'shko'pirda. Obuna bo'lib like bosib ketinglar. Bahasi 280 million so'm. Egalar nomerini pastda yozib qo'yibmiz. Bemalol telefon bog'lansangizlar bo'ladi.